Assalomu alaykum hammaga, xayrli tong, o'rtoqlar. Tuzukmisizlar, qandoqsizlar? Yangilik bor, bitta ko'rib qo'yinglar, bir baho beringlar, layk bosib esdan chiqmasin degan. Sizlar uchun qilyapman hammasini. Chempionlari lekin bor akalarim, скромный kiyadigan akalar uchun mana Dior. Серьезный narsalar, akalarim. Sifat umuman zo'r. Ranglarini ham ko'rasizlar o'zinglar hozir. Ranglarini ham uncha muncha joyda ko'rmaysizlar lekin, akalarim. Качество si aytganinglardek bo'ladi. Xudo xohlasa, sifatga biza kafolat. Вообще zo'r modellar. Futbolkalarni juda ko'p assortimenti kelgan, lekin mana buni qarasanglarchi. Mana modellar qaranglar. Materialichi вообще zo'r ekan. Plitka material bo'ladi. Black Niji. Adamniki. Adamni brendlari. Yoqalarini ko'ryapsizlarmi qanaqa qilinganini, akalarim? Ranglariga e'tibor beringlar. Hamma hali orzu qiladigan ranglar bo'ladi-yu, ana shunaqa ranglar mashalar bo'ladi. Такой rangda yonidan ko'rsanglar haqiqatdan ham zo'r narsa ekan deysizlar. Kelaverasizlar, Xudo xohlasa. Abu Sahiy Center B20 ikkinchi etaj, Milano do'koni. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Kelaveringlar. Narxlarni zo'r qilib beraman o'zim. Kelsanglar bo'ldi.